Assalomu alaykum, efirda Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan jinoyat va adolat informatsion dasturining navbatdagi soni studiyada Baxtiyor Tog'ayev. Ushbu ko'rsatuvimiz orqali viloyat ichki ishlar organlari tizimida ro'y berayotgan muhim voqealar hamda hududda sodir bo'lgan huquqbuzarlik va jinoyatlar to'g'risida atroflicha ma'lumot berishni maqsad qilganmiz. Bugun dasturimizda muqaddam sudlanganlarning ziyofati qotillik bilan nihoyalandi. Turar joyda jasad topildi. Jizzax shahrida mahkumlar ishtirokida sayyor sud o'tkazildi. Ko'rsatuvimiz orqali shu va boshqa voqealar to'g'risida atroflicha ma'lumot olishingiz mumkin. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasida jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish, sektorlarda faoliyat samaradorligini oshirish hamda Navro'z umumxalq bayrami nishonlanadigan kunlarda jamoat tartibini saqlash masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi mas'ullari, sohaviy xizmatlar rahbarlari, shahar va tumanlar ichki ishlar bo'limlari, manzil koloniyalari, tergov bo'linmalari boshliqlari va ularning o'rinbosarlari hamda 3-chi sektor shtablari a'zolari ishtirokida o'tgan yig'ilishda tezkor xizmat faoliyati natijalariga to'xtalib o'tildi. Chunonchi joriy yilning o'tgan davrida sodir etilgan qonunbuzarliklarni keltirib chiqargan sabab va omillar hamda jinoyatlarni ochish bo'yicha qilingan va qilinishi lozim bo'lgan ishlar ko'rib chiqildi. Shuningdek, jinoyatchilikka qarshi kurash maqsadida kriminogen vaziyat murakkab hududlarda ichki ishlar organlari, milliy gvardiya xodimlari hamda jamoatchilik faollarining patrulligini yo'lga qo'yish, aholi o'rtasida qonunbuzarliklarning oldini olishga qaratilgan targ'ibotni kuchaytirish, fuqarolar tomonidan huquqbuzarlik va jinoyatlar bo'yicha qilingan murojaatlar bilan qayta ishlash masalalari muhokama etildi. Yig'ilishda huquq-tartibot va jamoat xavfsizligini mustahkamlash bo'yicha bir qator rejalar belgilab olindi. Tadbir davomida 3-chi sektorda aholining ijtimoiy-iqtisodiy muammolarini hal etishga qaratilgan ishlar samaradorligini oshirish, temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftariga kiritilgan aholi qatlamlariga ekin maydonlari subsidiya va kredit ajratilishi hamda ularning bandligini ta'minlash bo'yicha tavsiya va yo'nalishlar berildi. Bundan tashqari yig'ilishda Navro'z umumxalq bayrami arafasida huquqbuzarliklarning oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlarni o'tkazish hamda bayram kunlari jamoat xavfsizligini ta'minlash yuzasidan topshiriqlar berildi. Joylarda jinoyat muhokamalarini tashkil etish, jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari bilan ishlash, xizmat va ijro intizomini mustahkamlash masalalariga ham e'tibor qaratildi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i general-mayor G'ayrat Qodirov fevral oyida Sharof Rashidov tumanida sayyor qabul o'tkazgan edi. Mazkur muloqotda fuqarolar tomonidan ko'tarilgan masalalarni hal etish choralari ko'rilmoqda. Sharof Rashidov tumanining 3-chi sektor hududidagi mana bu bino fuqarolar yig'ini idorasi sifatida faoliyat ko'rsatgan. Keyingi vaqtlarda bino ta'mir talab ahvolga kelgan. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining sayyor qabulida ushbu binoni ta'mirlash va qo'shimcha qulayliklar yaratishda amaliy yordam so'rab qilingan murojaat o'rganilib, tadbirkorga berildi. Shu kunlarda ta'mirlash ishlari boshlab yuborilgan. Ta'kidlash joizki, sektor hududidagi ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlarni kasb-hunarga o'qitish, ish bilan ta'minlashga oid murojaatlar ham hal etilmoqda. Xususan, tadbirkorlik faoliyatini boshlash istagida bo'lgan ayollar kasb-hunarga o'qitildi. O'quvda mutaxassislar tomonidan faoliyatni rivojlantirish hamda huquqiy-moliyaviy masalalar bo'yicha qatnashchilarning bilimlari oshirildi. Kasb-hunar maktabi qoshida bandlik bilan mahalliy hokimiyat bilan 3-chi sektorimiz rahbarliklari, hokimimiz boshchiliklarida o'quv kurslarimiz tashkil etilgan. Shulardan mana bugungi sektor rahbarlari tomonidan shakllantirilgan ro'yxatdagi ayollarni tadbirkorlikka yo'naltirish va ularga biznes ko'nikma hosil qilish maqsadida bir haftalik o'qishimiz bo'lib o'tdi. Bunda mana shu 13 nafar ayollarimiz o'zlariga tadbirkorlikka bo'lgan bilimlarini yanada malakalarini oshirib mana shu kursni muvaffaqiyatli yakunlashdi. Kurs yakunida ishtirokchilarga sertifikatlar topshirildi. Tadbirda tuman ichki ishlar bo'limi mas'ullari yurtimizda xotin-qizlar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash yo'lidagi ishlar xususida so'z yuritib, berilgan sertifikatlar yana bir qancha fuqarolarning doimiy ish o'rniga ega bo'lishlariga zamin yaratishini ta'kidladilar. Jizzax viloyati Paxtakor tumani Akmal Ikromov suv iste'molchilari uyushmasi tarkibidagi fermer xo'jaligi dalasidan tanasining 55-60% qismi kuygan jasad topildi. Hudud profilaktika inspektorining bu to'g'ridagi xabardan so'ng tegishli tartibda jinoyat ishi qo'zg'atilib, ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan tezkor qidiruv tadbirlari boshlab yuborildi. Galdagi lavhamiz orqali mazkur qotillik hamda shu munosabat bilan o'tkazilgan muhokama tafsilotlari bilan tanishasiz.
Marhumning barmoq izi tekshirilganida uning Paxtakor tumani Paxtakor qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi 1965-yilda tug'ilgan, muqaddam bir necha marta sudlangan shaxs ekanligi ma'lum bo'ldi. Shuningdek, o'tkazilgan sud tibbiy ekspertiza fuqaroning o'limiga ko'plab jarohatlar sabab bo'lganligini ko'rsatdi. Shu ma'noda ichki ishlar organlari jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari asosiy e'tiborni muqaddam sudlanganlarga qaratdilar. Bundan tashqari jinoyat qurboniga aylangan fuqaro tirikligida munosabatda bo'lgan shaxslarning mashhur voqea ro'y bergan vaqti qayerda bo'lganliklari o'rganildi. Jinoyat tasodifan sodir etilganligiga oid taxmin bo'yicha ham surishtiruvlar o'tkazildi. Ammo masalaga kuzatuv kameralaridagi tasvirlarni o'rganish orqali oydinlik kiritildi. Aniqrog'i, video yozuvda voqea ro'y berishdan bir necha soat ilgari savdo do'koniga jinoyat qurboni bo'lgan fuqaroning 2 kishi hamrohligida kirganligi aks etgandi. Tabiiyki, ularning jinoyatga aloqadorligi tekshirildi. Ma'lum bo'lishicha, muqaddam sudlangan 3 nafar shaxs kechga yaqin ovqatlanish shoxobchasida ichkilik bozlik qilishadi. Maishat avjida kelishmovchilik yuzaga keladi. Sheriklardan 2 nafarining nazarida hamtovoqlari katta gapirib haddan oshgan edi. Shu bois erkakni jazolamoqchi bo'lishadi. Anqirog'i, kimsasiz joyda uni ayovsiz do'pposlab o'ldiradilar. Izni yo'qotish maqsadida uning tanasini yoqib yuborishgan. Aytish kerak, qotillikda ayblanib qo'lga olinganlardan biri 1966-yilda tug'ilgan shaxs, qurbon bilan qo'shni bo'lgan. Ikkinchi ayblanuvchi 1981-yilda tug'ilgan fuqaro esa Paxtakor tumani Olmazor qishloq fuqarolar yig'inida istiqomat qilgan. Mazkur jinoyat muhokamasi Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi tashabbusi bilan Paxtakor tumani markazida bo'lib o'tdi. Unda hudud aholisi, tumandagi o'zini o'zi boshqarish organlari faollari, yoshlar, korxona tashkilot va muassasalar rahbarlari, sektorlar mas'ullari, huquqni muhofaza qiluvchi organlar vakillari ishtirok etdilar. Tadbirda Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i general-mayor G'ayrat Qodirov, viloyat prokurori Islomjon Ergashxo'jayev, viloyat soliq boshqarmasi boshlig'i Begzod Toshpolatov, Paxtakor tumani hokimi Shukrullo Boboyev va boshqalar mazkur mudhish hodisani keltirib chiqargan sabab va omillarga to'xtalib o'tdilar. Chunonchi, jinoyatni quruq gap bilan jilovlash mumkin emasligi bildirilib, qonunbuzarliklarga moyil shaxslar va muqaddam sudlanganlar bilan muntazam profilaktik tadbirlar o'tkazish, ularning bandligini ta'minlash, oilada farzand tarbiyasini kuchaytirish, temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarni ishga joylashtirish, aholining ehtiyojmand qatlamlarini ijtimoiy iqtisodiy qo'llab-quvvatlash, ta'lim muassasalarida davomatni yaxshilash masalalariga e'tibor qaratildi. Kriminogen vaziyatni tahlil qilgan holda har bir mahallaga xos qonunbuzarlik va jinoyatlarning oldini olishga qaratilgan reja ishlab chiqish va shu asosda davlat va jamoat tashkilotlari hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlarning uyg'unlikda faoliyat yuritishlari kelishib olindi. Shu ma'noda Paxtakor tumanida 2020-yil va joriy yilning o'tgan davrida sodir etilgan og'ir jinoyatlar, ayollar, yoshlar va voyaga yetmaganlar ishtirokida ro'y bergan qonunbuzarliklar haqida atroflicha ma'lumot berildi. Muhokamada aholining huquqiy madaniyatini oshirish, qonunlarga itoatni kuchaytirish masalalariga ham e'tibor qaratildi. Shundan so'ng sektor rahbarining yig'ilish ishtirokchilari bilan muloqoti bo'lib o'tdi. Bu jarayonda ishga joylashish, turar joy bilan ta'minlash, homiylik va vasiylik, aliment undirish, uyga oid hujjatlarni rasmiylashtirish singari masalalar ko'tarildi. Sektorlar mas'ullari tomonidan ushbu muammolarni hal etish chora-tadbirlari belgilandi. Tadbir yakunida huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olishga qaratilgan ishlarni jonlantirish, jamoatchilik nazoratini kuchaytirishga kelishib olindi. Zomin tumanining G'afur G'ulom mahallasida istiqomat qiluvchi 1962-yilda tug'ilgan fuqaroning jasadi yashash uyida tan jarohatlari bilan topildi. Hududda tungi xizmatni o'tayotgan tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan aniqlangan holat yuzasidan tegishli tartibda jinoyat ishi qo'zg'atildi. Shuningdek, ushbu hodisa aholi ishtirokida muhokama qilindi. Zomin tuman markazidagi bolalar musiqa va san'at maktabida o'tkazilgan jinoyat muhokamasida faollar, yoshlar, korxona va tashkilotlar rahbarlari, viloyat va tuman sektor rahbarlari, huquqni muhofaza qiluvchi organlar vakillari ishtirok etdilar. Yig'ilishda viloyat prokurori, viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i va tuman hokimi tomonidan mazkur mudhish hodisaga oid tafsilotlar ma'lum qilindi. Chunonchi, sud tibbiy ekspertiza xulosalariga ko'ra fuqaroning o'limiga ko'plab jarohatlar sabab bo'lgan. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlarda qasddan badanga og'ir shikast yetkazishni Sirdaryo viloyati Xovos tumanida ro'yxatda turib, Zomin tumanida istiqomat qiluvchi, cho'ponlik faoliyati bilan shug'ullanuvchi 1972-yilda tug'ilgan shaxs sodir etganligi aniqlanib qo'lga olindi. Ma'lum bo'lishicha, ushbu shaxs marhumning uyiga kelib, ikkalasi birgalikda spirtli ichimlik iste'mol qilishgan. O'rtalarida kelib
chiqqan kelishmovchilik oqibatida mehmon jabrlanuvchining boshi va tanasining turli joylariga urib, tepib, tan jarohati yetkazadi va voqea joyidan yashirinadi. Yig'ilishda bu kabi jinoyatlarning oldini olish hamda xalqimizning qo'ni-qo'shnilar holidan xabardor bo'lishiga oid qadriyatlarga amal qilish yuzasidan fikr va mulohazalar yuritildi. Tadbirda huquqbuzarliklarga qarshi mahallabay ishlash, kriminogen vaziyatdan kelib chiqib, har bir mahallaga xos qonunbuzarliklarning oldini olishga qaratilgan reja ishlab chiqish va shu asosda davlat va jamoat tashkilotlari hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda faoliyat yuritilishiga kelishildi. Shu ma'noda Zomin tumanida 2020 yil va joriy yilning o'tgan davrida sodir etilgan og'ir jinoyatlar, ayollar, yoshlar va voyaga yetmaganlar ishtirokida ro'y bergan qonunbuzarliklar haqida atroflicha ma'lumot berildi. Mahallada ishi tashkil qilmasa, jinoyatni umuman kamaytirishim yagona yo'li, boshqa yo'li yo'q. Faqat shu xalqni chiqarish kerak. Profilaktika payshanba kuni kerakmi? Har kuni bo'lish kerak. Muhokamada aholining huquqiy madaniyatini oshirish, qonunlarga itoatni kuchaytirish masalalariga ham e'tibor qaratildi. Tadbir yakunida huquqbuzarliklar va jinoyatlarning oldini olishga qaratilgan ishlarni jonlantirish, jamoatchilik nazoratini kuchaytirishga kelishib olindi. Jizzax shahar ichki ishlar organlari probatsiya guruhi nazorati ostida bo'lgan shaxslar ishtirokida profilaktik tadbir uyushtirildi. Yig'ilishda asosiy e'tibor huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olishga qaratildi. Tadbir doirasida jinoyat ishlari bo'yicha Jizzax shahar sudining sayyor sudi ham bo'lib o'tdi. Odamzod yashar ekan adashadi. Xatosidan to'g'ri xulosa chiqarish esa kishining o'ziga bog'liq. Imkoniyatdan foydalanmaslik hech qachon yaxshilikka olib kelmagan. Ichki ishlar organlari probatsiya guruhi nazoratida turgan shaxslar ishtirokida tashkil etilgan tadbirning asosiy maqsadi ham ular tomonidan qayta jinoyat sodir etilishining oldini olishga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. O'zbekiston Milliy universiteti Jizzax filialida o'tgan yig'ilishda Jizzax viloyat prokurori o'rinbosari jazoni ijro etish chog'ida mavjud qoidalarga rioya etish, belgilangan tartibni buzganlik uchun huquqiy jazo choralari ko'rilishi, axloqan tuzalish yo'liga o'tgan mahkumlarga qonunchilikka asosan yengil jazo turlari qo'llanilishini tushuntirdi. Ta'kidlash joizki, bugungi kunda Jizzax shahrida 120 nafar shaxs axloq tuzatish, 11 nafar shartli hukm qilingan, 40 nafar muayyan huquqdan mahrum etilgan va 82 nafar mahkum ozodlikni cheklash jazosini o'tamoqda. Tadbirda joriy yilning o'tgan davri mobaynida Jizzax shahar ichki ishlar organlari probatsiya guruhi nazoratida bo'lgan 8 nafar shaxs belgilangan qoidalarga rioya etmagani bois yana qamoq jazosiga hukm qilingani aytildi. Bugungi kunda shu nazorat ostida turgan shaxslar bilan Jizzax shahar bandlik ko'maklashish markazi va yoshlar ittifoqi, yoshlar agentligi bilan hamkorlikda ularni qayta kasbga yo'naltirish va shu qayta kasbga yo'naltirilgandan keyin ularni ish bilan ta'minlash, oilasidagi, ishidagi mavjud muammolarni o'rganib, bartaraf qilib, ularga amaliy va moddiy tomondan shu yordam berib kelinmoqda hozirgi kunda. Bugungi kundagi o'tkazilayotgan yig'ilish asosiy maqsadi Jizzax shahar ichki ishlar organlari probatsiya guruhida nazoratda turgan shaxslar o'rtasida qayta jinoyat va huquqbuzarliklar sodir etilishining oldini olish va ularni jamiyatga moslashtirish, qonunga itoatkor ruhda tarbiyalash, qonun ustuvorligini ularga tushuntirish, shu huquqiy tushunchalar berishdan iborat. Tadbir jinoyat ishlari bo'yicha Jizzax shahar sudining sayyor sud majlisi bilan davom etdi. Sudda 9 nafar ozodlikni cheklash hamda axloq tuzatish ishlari jazosini o'tayotgan mahkumlarning ishi ko'rib chiqildi. Aytish kerak, sudga chaqirilganlar jazoni o'tash tartib qoidalariga qat'iy bo'ysunib, o'nglanish yo'liga kirganliklarini amalda isbotlashgan. Shu bois ulardan 8 nafari muddatdan oldin shartli ravishda ozod etildi. Bir nafarining jazosi yengiliga almashtirildi. Bunday bag'rikenglik va yengilliklar o'z navbatida Navro'z umumxalq bayrami arafasida bir necha oilalar va ularning farzandlariga quvonch ulashdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Tadbir so'ngida psixologlarning nazorat ostidagi shaxslar bilan suhbat uyushtirildi. Muloqotda mahkumlarning xarakter xususiyatlari o'rganilib, tavsiyalar berildi. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan jinoyatchilikni jilovlash bilan birga aholining ijtimoiy iqtisodiy muammolari hal etilmoqda. Mahallabay tizim asosida Forish tumanida qilinayotgan ishlar misolida mavzuni davom ettiramiz. Forish tumanidagi Amur Temur mahalla fuqarolar yig'ini 5 qishloqdan tarkib topgan. Hududda 3900 nafar aholi istiqomat qiladi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan mahallaga biriktirilgan xodimlar fuqarolarni qiynayotgan muammolarini o'rganmoqdalar. Chunonchi ular mahalla faollari va profilaktika inspektori hamda tuman ichki ishlar bo'limi xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektori hamkorligida nogironligi bo'lgan, shuningdek ayollar, yoshlar va temir daftarlar ro'yxatida turuvchi oilalarda bo'ldilar. Suhbat chog'ida ularning muammolari tinglanib, hal etish choralari belgilandi.
Ta'kidlash joizki, mahallada boquvchisini yo'qotgan shaxslar 11 nafar, ehtiyojmand oilalar 22 ta, moddiy yordam oluvchilar 20 va nogironligi bo'lgan shaxslar 75 nafarni tashkil etadi. Mahallabay ishlash tizimi asosida ushbu xonadonlarning ijtimoiy ma'naviy ahvoli bilan tanishildi va ishsiz fuqarolar bandligini ta'minlash, yoshlar va xotin-qizlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish, notinch oilalar spirtli ichimlikka ruju qo'ygan shaxslarni to'g'ri yo'lga qaytarish bo'yicha tushuntirishlar berildi. E'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Eslatib o'tamiz, ushbu ko'rsatuv viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlandi. Viloyat hududida sodir etilayotgan qonun buzilishlar haqida ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham tanishib borishingiz mumkin. Yurtimizda hamisha tinchlik hukmron bo'lsin. Unutmang, osoyishtalikni ta'minlash ishiga barchamiz mas'ulmiz. E'tiboringiz uchun rahmat.